Assalomu alaykum Chorva Uz kanali obunachilari hamda bizni tizam kuzatib borayotgan akalar, ukalar. Bugun hafta kuniga payshanba, 1-may. Hammangizni kuningiz xayrli o'tsin deb biz o'z video chiqishlarimizni olib boramiz. Bugunga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz. Hop, Saroyda o'zimni qo'yib bermamda. Hop, soni 40 ta qo'chqor kelgan. Narxlari bilan sizni tuzam yoritib boramiz. Hop, videoni boshida bitta like bosib, kommentariya yaxshi so'zlarni yozib degan umiddamiz. Birinchi partiyamizga soni 14 ta, hammasi qo'chqor. Yemoq ichmoqlari, sog'liqlari xudo xolasa zo'r. Akalar. Bo'ylari 70, 75. Atrofida 75 plus minusga olinaveradi. Demak, soni 14 dona, hammasi qo'chqor. Yemoq ichmoqlari, sog'liqlari zo'r, bo'ylari 75 plus minus atrofida. Ko'pini quloqlari ham butun. O'sha qurbonlikka, unga bunga boqaman deganlar quloqlari butun, hammasi dumbalari, radislari ham yo'q kelgan. O'zlari yemoq ichmoqlariga bir hafta garantiyasi bor. Hop, bularning narxlari 2 800 000 so'mdan bir joyga dastlabkilari ichida yetkazib olib borib beramiz. Ichidan bitta ikkita tanlab olaman degan aka ukalarga 100 ming so'm, 200 ming so'm plus minuslari bor. Kelishamiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaversa, xudo xolasa pullarini yengil qilib beramiz. Hop, keyingi partiyamizga pul yengillaridan. Akalar, ikkinchi partiyamizga oyoq qo'li uzun suyakli variantidan boqaman deganlarga tavsiya qilinadigan qo'chqorlarimiz. Hop, bularning soni 22 dona, hammasi qo'chqor. Yo'q, bir dona sovlig'i bor. 21 tasi qo'chqor. Va yemoq ichmoqlari, sog'liqlari xudo xolasa zo'r, bir hafta garantiyasi bor. Bo'ylari 70 plus minusga berilaveradi. Videoda yaqinlashtirib katta ko'rsatib uni olingan, mana normalda sosteniyada olinyapti, lekin bo'ylari xudo xolasa normalda qo'chqorlar. Va suyakli, minusga yurmaydi. Xudo xolasa boqilsa plusga yuradigan variantlaridan. Videoda katta kichik qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin normalda boqadigan qo'chqorlar. Hop, bularni ma'lumotini, hop, bo'ylari 75. Hop, narxi bo'lsa 2 600 000 so'mdan bir joyga bo'lsa yetkazib olib borib beramiz. Bularning ham ko'pi qulog'i butun. Ikkita to'qligi o'tganidan ham bor. O'sha uzoq boqaman deganlarga. Hop, bu ikkinchi partiyamiz, uchinchi partiyamizga bundan ham pul yengildan boqaman deganlarga chiqarib beramiz akalar. Like bosib, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursalaring, xolasa ikkita qo'chqor kommentariyada ko'p, kim ko'p kommentariya yozsa, o'shanga ikkita qo'chqor podarka qilamiz. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursalaring. Uchinchi partiyamizga akalar soni 8 ta, ikkita sovlig'i bor, 6 dona qo'chqor. Lekin narxi shu 2 dona sovlig'ini narxida bo'ladi, xudo xolasa. Bular ham qo'chqor ko'pi. Quloqlari butunlarida. Ozgina ellari bor, lekin ko'pini qulog'i butun. Uzoq boqaman degan aka ukalarga tavsiya qilinaveradi. Bularning narxini 2 100 000 so'mdan bir joyga bo'lsa dastlabkilar ichida yetkazib olib borib beramiz. Bu videomiz so'nggi partiya qo'chqorlari. Kanalga obuna bo'lmagansiz obuna bo'lib, like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz arzon qo'zlardan chiqarib beramiz.